Salom do'stlar, kanalga xush kelibsizlar. Agarda kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta podpisatsiya va qo'ng'iroqcha tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Agarda kanalimizdagi videolar sizlarga ma'qul kelayotgan bo'lsa, arzimasgina bir dona like'laringizni bosib, qo'llab-quvvatlaysizlar degan umiddaman. Va yana do'stlar, Telegram kanalimiz va Telegram guruhimizga ham a'zo bo'lib qo'yishlaringizni tavsiya qilib o'taman. Hurmatli kanal do'stlar, aziz obunachilar, bugungi video darsligimizda sizlarga yana bir ajoyib sarmoyasiz ravishda internetda kriptovalyuta, ya'ni Litecoin, Dogecoin kriptovalyutalarini ishlash mumkin bo'lgan ajoyib bir bomba kran saytni sizlarga ko'rsatib, tavsiya qilib o'taman. Mana shunaqa kran saytlar do'stlar, har doim ham ochilavermaydi. Biz mana shu bugungi sizlarga tavsiya qilib o'tmoqchi bo'lgan kran saytimizda har 5 minutda do'stlar 0.002 dollarda ko'rsatilgan miqdorda ishlashimiz mumkin bo'ladi. Mana shuni agar do'stlar Litecoin da hisoblaydigan bo'lsak, har 5 minutda 1710 litoshidan sarmoyasiz ravishda ishlashimiz mumkin bo'ladi. Hech qanaqa sayt do'stlar, Litecoin kran saytlar bunaqa ko'p bonus bermaydi. Misol uchun sizlarga tavsiya qilib o'taman, mana ko'rsatib o'tishim mumkin. Oddiygina Litpik sayti ham bizga har soatda do'stlar, har soatda kirgan vaqtimizda 250 litoshidan taqdim etadi. Har soatda kirganimizda mana 250 litoshdan har soatda bir marta bonus olishimiz mumkin bo'ladi. Ushbu kran sayt ham do'stlar 100% to'layapti. Ushbu kran saytni ham albatta tavsiya qilib o'taman. Men bir marta mana shu kran saytdan pul chiqarganman. Mana chiqargan chekim 2 $67 miqdorida pul chiqarganman. Sayt 100% to'lab bergan. Faqatgina do'stlar, sizlarga aytib o'tmoqchi bo'lganim, bugungi kran saytimiz вообще bomba sayt, ya'ni har 5 minutda ushbu saytdan biz 1710 litoshidan ishlashimiz mumkin bo'ladi. Sayt manzili albatta video ostida bo'ladi. Xohlovchilar bo'lsa kirib, ro'yxatdan o'tib, ushbu saytimizda ham ishlab ko'rishlari mumkin. Manzil orqali kirganimizdan keyin albatta ro'yxatdan o'tib olishimiz kerak. Mana shu joydagi register yozuviga bosamiz va birinchi yo'lakka elektron pochtamiz manzilini, ikkinchi yo'lakka o'z loginimiz, uchinchi, to'rtinchi yo'laklarga parollarimizni kiritib, pastdagi kapchani terib olamiz va register yozuviga bosib, saytdan ro'yxatdan o'tamiz. Ro'yxatdan o'tib bo'lganimizdan keyin avtorizatsiya yozuviga bosamiz. Birinchi yo'lakka elektron pochtamiz manzilini va ikkinchi yo'lakka o'z loginimizni kiritib, parolimizni yozamiz albatta. Pastdagi kapchani terib olamiz. Avtorizatsiya yozuviga bosamiz. Va saytdagi ish kabinetimizga tashrif buyuramiz. Mana shu joy do'stlar, bizning ish kabinetimiz. Endi do'stlar, biz ushbu saytda qanaq qilib pul ishlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bu do'stlar, ushbu saytda asosan biz kran bo'limidan har 5 minutda sarmoyasiz ravishda mana ko'rib turganlaringizdek 0.002 dollarda ko'rsatilib o'tyapti. Mana shu miqdorda ishlashimiz mumkin bo'ladi. Hozir mana shuni ham litoshda sizlarga ko'rsatib o'taman do'stlar. Kran bo'limida ishlash uchun albatta birinchi bo'lib mana shu joyda antibot kapchasini terib olishimiz kerak bo'ladi. Foxy Gov Dog. Keyin ya'ni robot kapchasini ham mana shu joyda terib olamiz albatta. Va Saberis Vinograd yozuviga bosamiz. Xuddi mana shu tarzda yana 5 minutdan keyin mana shu ishni takrorlab kran bo'limidan ishlashimiz mumkin bo'ladi. Kran bo'limi do'stlar bir kunda bizga 100 marta mana shu joyda ishlashga imkoniyat beradi. Endi dashboard bo'limiga o'tamiz. Hozir biz kran bo'limidan oladigan bonusimizni albatta Litecoin da hisoblab ko'ramiz. Mana ko'rib turganlaringizdek, hozir mana shu joyga yozamiz 02 1709 litoshiga to'g'ri kelyapti hozir. Ya'ni Litecoin narxi ozroq tushibdi. Ertalab ko'rgan vaqtimda 1710 litoshiga to'g'ri kelayotgandi. Endi mana shuni agar do'stlar
Hozir mana shu joyda 100 marta hisoblaydigan bo'lsak, biz 0.1 bir kunda mana shu joydan bo'lsak, biz 170 ming litoshigacha ishlashimiz mumkin bo'lar ekan. Bu juda ham ajoyib do'stlar. Mana shunaqa saytlar har doim ham ochilavermaydi. Keyin do'stlar, ushbu saytda yana turli xildagi reklamalar ko'rib ishlash bo'limi ham bor. Ushbu bo'limda turli xildagi reklamalar ham ochilib turadi. Hozirda reklamalar albatta qo'shilmagan. Tran saytimiz yangi. Keyin yana do'stlar, saytda albatta karaoke ssilka bo'limi ham bor. Mana shu karaoke ssilka bo'limidan ham saytdan yaxshigina ishlashimiz mumkin bo'ladi. Ushbu joyda ham do'stlar, ko'rib turganingizdek, har bitta ssilka uchun mana shu joyda ko'rsatilgan, mana 1700, 1500, 1000 litoshigacha har bitta ssilka bizga mana shu tariqada bonus beradi. Ushbu kran saytimizda ham albatta, ya'ni karotka ssilka bo'limida ham ishlashni tavsiya qilib o'taman. Karotka ssilka bo'limidan ham yaxshigina ishlab olishimiz mumkin bo'ladi. Keyin yana saytda do'stlar, dostajiniya bo'limi ham bor. Mana shu joyda biz kran bo'limidan 100 marta agar zayafkan hammasini olib bo'ladigan bo'lsak, kran sayt tomonidan bizga bonus tariqasida 10 sent taqdim etiladi. Mana shu joylari ham saytda bor albatta do'stlar. Keyin yana saytdagi zadaniya bo'limi ham bor. Mana shu joyda zadaniya bo'limida biz Yarmoni BTC sayti, mana shu saytning Telegram gruppasiga a'zo bo'ladigan bo'lsak, ya'ni Telegram kanaliga, ofitsial kanali bor, bizga yana sayt tomonidan 1 sent taqdim etiladi. Mana shu joyda ssilkaning ustiga bir marta mana shuna qilib bosamiz. Перейте страница Telegram. Telegramga kiramiz. Va mana shu joyda mana saytning ofitsial kanali, Telegramdagi kanali, mana shu kanaliga podpisatsiya bo'lamiz va orqaga qaytamiz. Va mana shu joyda bo'sh yo'lakka xuddi mana shunaqa qilib do'stlar, Telegram, o'zingizning Telegramingiz manzilini, loginingizni yozishingiz bo'ladi, kerak bo'ladi. Ya'ni mening loginim mana shu joyda drive.net.ru yozib kiritganman, badanni. Xuddi mana shunaqa qilib saytda mana shu zadaniyani bajarganligimiz uchun ham sayt tomonidan bizga albatta bonuslar taqdim etiladi. Mana shu bonuslarni ham albatta sayt tomonidan sayt adminlari ko'rib chiqadi va keyin bizga asosiy hisobimizga ushbu bonuslarimizni ham tashlab beradi. Saytning do'stlar referalni programmasi ham bor. Mana shu joydagi referali bo'limi orqali o'z referalni ssilkamizni topishimiz mumkin bo'ladi. Mana shu referalni ssilka orqali saytga do'stlarimiz va yaqinlarimizni taklif qilib, ularning daromadidan 25% miqdorda ishlashimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni bizning chaqirgan do'stimiz mana shu saytdan misol uchun 10 ming litoshi ishlaydigan bo'lsa, sayt tomonidan bizga 2,5 ming litoshi avtomatik tarzda tashlab beriladi. Saytda ishlagan pullarimizni panel pribor bo'limi orqali mana shu joydan chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Saytda minimal summa do'stlar juda ham kam, ya'ni kran bo'limida bir marta ishlab ham o'sha ishlagan summamizni chiqarib olishimiz mumkin bo'ladi. Hozir mana hisobimizda do'stlar 51282 litoshi pul yig'ilgan. Pastga Fawcetpay mikrokashalogidan ro'yxatdan o'tgan elektron pochtamiz manzilini kiritsak ham bo'ladi, yoki bo'lmasa saytdagi, ya'ni Fawcetpay kashalogidagi depozit manzilidan Litecoin manzilimizni kiritamiz va EasyMart tugmasiga bir marta bosamiz va mana bo'ldi do'stlar. Bizning kashalogimizga litoshlarimiz jo'natildi. Endi kashalogimizga ham tashrif buyuramiz. Mana ko'rib turganlaringizdek do'stlar, 51282 litoshi ushbu saytimizdan kelib tushdi. Saytimiz 100% to'layapti. Mana shu joyda kecha ushbu saytdan ishlab turib 4700 litoshi chiqarib ko'rgandim. Mana ko'rib turganlaringizdek, saytimiz 100% to'lab bergan. Mana shu ko'rib turganlaringizdek, bugungi hozirgi chiqargan litoshlarimiz ushbu saytimiz do'stlar 100% to'laydi. Saytni barcha-barchangizga tavsiya qilib o'taman. Ushbu saytimiz haqida o'zingizni qiziqtirgan savollaringiz bo'lsa, albatta kommentariyada o'z fikrlaringiz va savollaringizni qoldirishingiz mumkin. Yana takror aytib o'taman do'stlar, mana shunaqa saytlar har doim ham ochilavermaydi. Mana shu joylarga e'tiborli bo'lishlaringizni so'rayman.
Shuning bilan qisqacha video darsligimizni yakunlaymiz. Galdagi video darsliklarimizda ko'rishguncha do'stlar. Sizlar bilan har doimgidek foyda qilamiz kanali bo'ldi. Joningiz sog' bo'lsin, boringizga shukr. Katta rahmat. Bizni kuzatishda albatta davom eting.